Assalomu alaykum barchaga. Ushbu video orqali siz Podplayer dasturini sozlashni, subtitr qo'yishni, menyu hajmini o'zgartirishni ko'ra olasiz. Uni Google orqali bepul yuklab olishimiz mumkin. Ushbu qidiruvni beramiz Google'ga va u yerdan chiqqan aptudam.com saytiga kirib, uni bepul yuklab olishimiz mumkin eng oxirgi versiyasini. Hop, yuklab olganimizdan so'ng istalgan bitta filmga kiramiz. Deylik, ushbu filmni tanlab oldik va eng asosiy qiladigan ishimiz menyu mana bu asosiy bo'limni hajmini sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun sikonchaning o'ng tomonini bosib, preferences, xohlasak F5 tugmasini bosishimiz ham mumkin, tezkor tugma. Bu yerdan general qismini tanlab, undan skin advanced, undan zoom skin at windows qismi orqali mana bu yerdan uning hajmini o'zgartirishimiz mumkin. Asosan deyarli har doim ochilganda 100% turadi. U tavsiya etilgan ekan shu, lekin bu ko'z uchun biroz o'qish uchun qiyin. Ko'rib turganingizdek, shrift juda ham kichkina. Uni mana F5 tugmasi orqali general, skin advanced va zoom skin at windows qismi orqali main, bu yerdan asosiy oyna o'sha 150, xohlasak 175 qilishimiz ham mumkin. Okay tugmasini bosish orqali mana kattalashda oynamiz. Hop, keyingi qiladigan ishimiz subtitrni tanlash yoki o'zgartirish deylik. Uning uchun L tugmasini bosish orqali uning tilini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, inglizchaga qo'yishimiz mumkin. Hop. Keyin ba'zan videolarda ko'rib qolamiz. Bittasi tepada, bittasi pastda subtitr ko'rinib turadi. Buni ham so'zlashni imkoni mavjud Podplayer dasturida. Uning uchun yana L tugmasini bosib, second subtitle tugmasi orqali ikkinchi subtitrni tanlab olishimiz mumkin. Sol o'zbekchaga qo'ydik ikkinchi subtitrni. Mana shunday bittasi tepada va bittasi pastda bo'ldi. Endi buni hajmini o'zgartirishimiz mumkin. Pastga kelib, Control Panel tugmasi bor. Shu joyga kelib, bu yerdan tanlashimiz mumkin uning tepaga, pastga uni tezlashtirish yoki sekinlashtirish. Ba'zan agar oldinga o'tib ketgan bo'lsa, default bu odatiy rejimi. Bu yerdan subtitrning hajmini o'zgartirishimiz mumkin mana. Mana bu fontni o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerdan qalinligi, bu yerdan shrift hajmi, bu yerdan shrift stili istalgan turimizga qo'yib o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerdan uning rangini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, qizilga qo'yishimiz mumkin. Lekin eng yaxshisi bu oq deb o'ylayman. Ko'zga ham yaxshi tashlanib turadi. Va subtitr hajmi bu 18 normal. Mana A tugmasini bossak, ikkita mana bu yerda chiqib keladi. Qaysi tillar mavjud bo'lsa, bu yerda ruscha tili bor ekan. O'zgartirib ko'ramiz. Buguncha sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha, xayr.